Moshina bozorda birinchi moshinamiz sotildi. 4300 dollarga 2014 Spark avtomashinasi, 180 ming probek, metan balonlari bilan sotildi Matiz puliga. Motorlari kelib qolgan, hozir sizlarga videolarni ko'rsatgandik. Barakasini bersin. Assalomu alaykum, avtomobil ishqibozlari, Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, bugungi videoroligimiz Surxondaryo viloyati Termiz shahri moshina bozoridan bo'ladi. 2024-yil 14-iyul haftani yakshanba kuni. Har yakshanba kunlari Termiz moshina bozorida butun mashina katta moshina bozor bo'ladi. Bu yerda sharoitlar juda zo'r, bemalol qishda ham, yozda ham moshinalarni sotishingiz hamda sotib olishingiz mumkin. Sharoitlarga vaqti gap so'z yo'q, faqat narxlari obunachilarimiz aytishi bo'yicha salgina Surxondaryoda qimmat ekan. Bugun ko'rib turibsizki, ertalab soatimiz 9, moshina sotuvchilardan tashqari oluvchilarni hali bozorda ko'rayotganimiz yo'q. Ishonmasangiz, o'zingiz ham hozir videolar davomida ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yerda bilmadim, agar sotuvchilardan tashqari oluvchilar bo'lmasa, moshina narxlari avtomatikki menimcha arzonlashsa kerak. Yana videolar davomida sizlarga ko'rsatib beramiz. Bittadan like bosib qo'yish hamda obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bir haftalik tanaffus uchun sizlardan uzr so'raymiz. Sababi o'zimiz xohlagan holatda emas va mana shu kanalimiz ma'lum bir sabablarga ko'ra bloklanib qolgan hisobidan bir hafta video yuklamadi. Bugun 14-iyul sanasida kanalimiz ochildi va sizlarga videolar taqdim etib boshladik. Qani ketdik bo'lmasin. 2022 100 ming probek, avtomat korobka, 141 million 500 ga baraka bo'ldi ikkilamchiga. Mashina ketdi o'rtoqlar. Propanda mashina kraskalari toza, orqa amarzatlar maluba, monitor, hammasi bor. Hozir mashinani ustaga o'borishadi, motoristga, kuzovchiga va probeklarni tekshirishga. Mashina egasi garantiya beryapti, o'borib tekshirgandan keyin qolgan pul beriladi. Hammaga nasibsin mana shunaqa mashinalar olish. Do'stlar, Termiz moshina bozoridan birinchi video qiladigan moshinamiz Tracker Premier varianti. 2023 ga 24 8000 probek benzinda moshinamiz. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Kimga agar Tracker qiziq bo'lsa, pastda telefon nomerlar qoldiriladi, albatta aloqa chiqishingiz mumkin. Orqalar tonirovka, salon qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Aytganimizdek, moshina benzinda. Bunaqa moshina olgandan keyin gaz ham qo'yib yotish menimcha shart emas. Kojen salon poliklar taylangan, mana probegini o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. 8056 avtomat korobka. Chiqollar hammasi qilingan, tepada luklari bor. Multi rul, xullas nima bo'lsa hammasi bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 240 million so'm baho qo'yilyapti, kami bor. Variantga va barterga yo'q. Agar puliz yetmaganiga cheriz bank bo'ladi. Telefon nomerlar. Telefon nomerlari necha edi? 94 519 37 37 telefon raqamlariga aloqa chiqasizlar. Endi videolarimizda Matizlardan boshlaymiz. Puli yengilroq variantidan boshlab to'g'ib ketaveramiz. Damas, Tico, Gentra, Nexia, Spark, Plus, Cobalt hammasini bir chetdan video qilib o'tib ketamiz. Mana shu birinchi qatordan mashinalarni boshlaymiz videoroligini. Ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yoqda 4 qator mashinalar bor. Hozir hammasini birin-ketin ruxsat berilganlarini sizlarga video qilib tarqatib boraveramiz. Ma'qul kelganini gaplashib ko'rasizlar, ma'qul kelmaganini prosta ko'rib mazza qilasizlar. Akam nima deyapti? Akam mashinani sotishga olib kelyapti. O'zimizda GM de mashinalar, Malibu Turbo'dan olaman degan akalarimiz uchun 2020-yilda ishlab chiqarilgan probegi 100 ming mashina benzinda, kraskalar toza deb ma'lumot berishdi. Akalarimiz saka diskalari ustanovka qilingan, ko'rishingiz mumkin, balonlari holati o'rtada holatda. Mashinani olib ZAGSda yuraman degan akalarimizga hozir ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Oldi orqa oynalar polni tonirovka bo'lgan, quyosh nuridan saqlaydi va to'lovlari qilingan. Mashinamizni orqa holatdan ko'rsatib o'tib ketamiz. Narxlari ma'qul kelsa, keyin telefon nomerlari ham qoldiriladi. 5 kishi bemalol yotib ketsa bo'ladi tog' bog'ga boraganda.
salonga sig'magan do'stlaringiz. Mana chiqollari, ko'zingni chiqol luklari bor mashinamizda. Mana oldi. Xo'p. Endi mashina sizga ma'qul kelgan bo'lsa, telefon nomerlari va narxlarini aytib ketamiz. Aka, qancha baho qo'ydik? 21 000. So'rashdimi? Qancha? 245 million so'rashdi. Shundan chiqib so'rayman desangiz, telefon nomerlari qoldiramiz. Ayting telefon nomerini. 93 635 54 55. Termizmi? Ha, termiz. Termiz mashinasi aloqa chiqasizlar. Keyingi mashinamiz Gentra qora mashina. Hozirda kelinlar, kelin to'ylarga, zakslarga yuradigan akalarimiz uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. Full varianti. Mashinamiz balonlar radnoy holatda turibdi. Luklari bor, ko'rsatib o'tib ketamiz. Mashinamizda hozir kilometr, nech kilometr yurdi? Xo'p, hozir mashinani probegini aytib o'tib ketamiz. Xolos, chiqolib qol, hech narsa yo'q. Nech kilometr bo'ldi? 12 mingmi? 12 ming probeg mashinamiz. Qancha qilib berasiz? 195 kesi beramiz. Undan kami yo'qmi? Yo'q, undan. Telefon nomer? 99 427. Xo'p, 78 79. Raqamlariga aloqa chiqsangiz, narxlarni kelishib gaplashib olaverasizlar. Keyingi Gentra avtomashinamiz qora bayrlardan tushirishda davom etamiz. Izmayiz, keyin oqiga o'tamiz. 2023 yilda ishlab chiqarilgan 12 ming probeg mashina benzinda. Olmoqchi bo'lganlar uchun ma'lumotlari va telefon raqamlari bilan qoldiramiz. Termiz mashinasimi? Termizniki. Ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz hujjatlarda muammo yo'q. Balonlar 4 ta yangi qo'yilgan. Salon qismiga keladigan bo'lsak, oldi ham tonirovkami? Hujjatlar bormi? Mazaqmayda yurishadi. Xo'sh, rezinlari bor, bitta chiqoldan taqib qo'yish kerak mashinaga. Mexanika. Endi buni narxini bitta chiroyli qilib aytingchi ukam. 174 deyapti, biz kelishamiz. Xo'sh, 174. Kami bor. Savdo bo'lganmi? Sorab-sorab ketishgan. Sorab-sorab ketishdi, lekin sanaydigan odam yo'q. Sanaydigan odam yo'q. Qancha sorab ketishdi? 167 lar. Kraskalari toza, ha? Toza. Tekshirib olaveradi. Telefon nomer? 90 644 844 87 78. Manzil Termiz. Aloqa chiqasizlar. Telefon nomer qoldirdik. Avtomat korobka. Avtomat korobka Cobalt'lardan boshlaymiz mashina bozordan. Do'stlar, 24 Ferragamo bo'lib kelgan mashinamiz, ya'ni 5 probeg kelgani shu haydab kelingan. Yangi holatda hech narsa qilinmagan, zavoddan chiqqandan mashina bozorga kelgan. Buni endi ta'riflash hojati yo'q, orqalarini ham ko'rsatish foydasi yo'q. Endi ichini bitta ko'rsatib o'tib ketamiz va oxirida esa narxini aytamiz. Shuni qulay. 866 Toshkentdan haydab kelgan. Xo'p, mana mashinamiz holati. Olasiz, nima qo'yish kerak bo'lsa hamma xarajatini qilasiz. Mana rezinlari ham daj yangi, yopilishi qiyin. Mashinaning 165 million kami bor. Kelishtirib beriladi. Kim agar olaman desa, telefon nomer qoldiramiz. 160 dan chiqsa beramiz deyshyapti. Nomer aka? 95. 787. 787. 78. Telefon raqamlariga aloqa chiqasiz. Menikini ham qo'ying. Ha, ayting mana. 99. Aha. 427. 78 79. 78 79. Raqamlariga aloqa chiqasizlar. Gentra'ni oq variantidan ko'rsatamiz deb aytdik va oqlardan boshladik. 2021 bir kurug yurgan mashinamiz. Balonlarni mana ko'rsatib qo'yamiz. Diska, saka diskalarda. Xo'p, mashina benzinda. Gaz, ha? Mashinamiz metan gazlari bor, ham benzinda yuradi. Kraskalari toza. Mashina dehqondan. Orqa oynalar tonirovka. Ko'rishingiz mumkin. Salon qismini ko'rsatamiz. Oxirida esa narxlarni aytsak, ma'qul kelsa aloqa chiqasiz. Bu akalarimiz do'stlarini mashinasini Lacetti'ni
oldinroq sotib bergan ekanmiz kanalimiz orqali. Ajab emas, bu mashina ham shu kanalimiz orqali sotilib ketsa, ilohim baraka topishsin. Xo'p, mana mashinamiz, magnitofon chiqollari bor, mexanika rezin bor. Bitta poli qilib olasiz. Xo'p, bitta ikkita petnochalari bor ekan. Qancha baho qo'ydik, brat? Aka, 145 million narx qo'ydik. Xo'sh. Hali endi kirib keldik bozorga. Oxirgi qatorda o'zi mana. Ha, 145 kelishamiz. Variantlari bormi? Yo'q, varianti yo'q. Faqat narx beramiz. Nalech. Telefon nomer 94lik. Xo'p. 505 17 11. Telefon qilasizlar o'rtoqlar, mashina Termiz. Termizmi? Cherabot. Cherabot. Cherabot tumanida mashinasi, o'rtoqlar aloqa chiqasizlar, jentramiz narxlari va holati sizga ma'qul kelsa. Ular oldin ham baraka topishgan, aytganimizdek kanalimizdan do'stlarining mashinalari sotilgan ekan. Shuning uchun umidjon bu mashina ham xudo xolasa obunachilaringizga ketsin degan maqsadda video qildiryaptilar. Siz ham kanalimizda reklama bermoqchi bo'lsangiz, albatta bizga aloqa chiqishingiz mumkin. Sog' bo'ling aka. Rahmat aka. Charchamang, mana do'stimiz. Alo. Navbatdagi Gentra avtomashinamiz 2018 yilda oxiri 77 ming probek, kraskalari toza, mashinamizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'sh. Orqa oldi ochib qo'yilgan, demak sizlarga ko'rsatsak bo'ladi, mashinamiz benzindam ekan. Ochilmaysan endi. Benzindami? A bo'pti. Propan emas, metan emas. Mashina benzinda. Dehqondanmi aka? Dehqondanmi tirikchilik? Dehqonda mashinasi deb ma'lumot berishyapti. Mana 4 tonna knopkada chiqollari bor, multirul yurgani 77290, halol yurgani magnitofonlar Pioner. Xo'sh, mashina xaladelnik deb muzdek kina bo'lib turibdi, ichiga o'tirib mazza qilib o'tirish kerak. Qancha baho qo'ydik, brat? 125 million. Kami bor so'rashdimi? Qancha? 117. Shundan chiqib so'rarsan. Varianti yo'q. Varianti yo'q. Naqd va через bank. Telefon nomer 94 333 588 588 588. Telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Manzil Sherabot G'orinda avtomashinasi. Sherabotlik akalarimiz bizni Rossiyadan kuzatayotgan bo'lsangiz, albatta telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Akamizni agar tanisangiz, bemalol gaplashib mashina qishloqdan chiqmasin. Navbatdagi Cobalt avtomashinamiz kraskasi toza deb aytishyapti. 2019 yilda ishlab chiqarilgan, 57 ming probek. Mashinani ko'rishingiz mumkin. Mexanika? Ha, mexanika. Mashina mexanika. Benzin. Mashina benzinda. Xarajatlari yo'qmi? Yo'q, hech qanaqa. Motor patorda hech qanaqa xarajati yo'q. Salon qismlarini hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Agar olmoqchi bo'lsangiz, mashinani avtokredit ham qilib olsak bo'lar ekan. Mashina angordiki, torpedadan ustiga chiqollar qo'yilgan. Sidenlarda ham chiqol bor, bitta poli qilib olsangiz, rezinlari tashlangan mashinani. Orqalar tonirovka, aytganimizdek benzinda. Top toza, zapaska, paska hamma narsasi bor. Qancha baho qo'ydik? 130 deyapsiz aka. 130 kami bor. Savdo bo'ldimi? Yo'q. Endi. Hali mashina bozorida klientlar kelgani yo'q, faqat sotuvchilar shu yerda. 130 kami bor. Telefon nomerlar 99lik. 99lik. 209. 209. 1131. 1131. Manzil Angor. 93lik. Xo'p. 974 5300. Kimdan kim avtokredit qilmoqchi bo'lsa, Angorda fillarimiz bor. Angorga kelsa, ofisimizga gaplashamiz. Xo'p. Telefon nomerlar bo'lmasa bo'ldi. Cobalt avtomashinasini 5 probek variantidan yana ko'rsatib o'tib ketamiz. Avtomat korobka 163 million so'm baho qo'yilyapti. 159,5 million naqdga savdo bo'pti, berilmagan. 160 bo'lsa beriladimi naqdga? 61 bo'ldi. Telefon nomer 99 915 Necha? 965 9021 raqamlariga aloqa chiqasiz. Zavodskoy tonirovka bilan chiqqanda? Bo'ldi, mana mashinamiz. Yurgan probek. Mashinamiz mokri asfalt.
rangdagini ko'rsatib o'tib ketamiz. Avtomat korobka ko'rsatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Daje salonlarda chiqonlar ham qo'yilmagan, bitta polik qimmatidan qo'yib qo'yishibdi. Xo'sh, mashina benzinda. Qancha baho qo'yapsiz, brat? 161. Savdo bo'ldimi? Hali so'rashmadi. Telefon nomer? Shunda ha, hamma sotarman. Bizga o'xshagan qolganlar tomoshabin. Ketgan biror haydab ko'rsin, yo'qsa pulni beradi. Vabshe zo'rku, o'z mol sigirlarda olib borib, sog'ib ko'rib, tekshirib, keyin pul berardi. Mana sizga variant. Mashinani olib borasiz, bir oy haydaysiz, yoqqandan keyin pulini berish sharti bilan. Telefon nomer? 91 978 0303. Manzil Termizmi? Termiz shahar. Varianti yo'q, ha? Faqat varianti bir oy haydab ko'rasiz. Sağ bolingizda. Oq kobaltlardan so'raganlar uchun yana ko'rsatib o'tib ketamiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan 96 ming probek, 4-chi pakalena propanlari bilan. 4 ta yangi balon, keyin sakka diskani chiroyli zo'r variantidan. Orqa oynalar tonirovka ko'rsatib o'tib ketamiz mashinamizda. Kraskasi toza deb ma'lumot aytyapti. Xullas, Termiz mashina bozorida sotilganlarni ham e'lon qilamiz, sotiladiganlarni ham. Narxlari ma'qul kelganini ko'rasiz. Videolarga like bosib qo'yish, obuna qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada ma'qul kelsa izoh qoldiring. Endi qimmatmi, arzonmi, boricha sizlarga ko'rsatyapmiz. Oldi orqa kameralar bor. Qo'ldan kelguncha aytilgan ma'lumotni aytamiz, undan arzonni aytish bizga emas. Proda mashinasini pastga mura olmaymiz, borcha sizlarga yoqib beramiz. Qancha baho qo'ydik, brat? 135 000 dan. Xo'sh, savdo bo'ldimi? 27 bo'ldi, 127. 30 dan pastigami, tepagami? 30 dan balantiga. Balantiga. 30 bo'lsa beramiz. Varianti ham bormi? Bir oy uchun bo'lsa to'lanadi. Bir oy, 1.5 oygacha. Telefon nomer? 94. Xo'p. 353 94 353 0444. 0444 raqamlariga aloqalashsangiz, gaplashib olasizlar. Manzil? Angor tumani. Angor tumani. Nexia 3 oluvchi do'stlarimizga tanishtirib o'tib ketamiz. Termiz mashina bozoridan 2022 45 ming probek, mashina benzinda, avtomat korobka. Oldi orqa oynalar polni tonirovka bo'lgan, quyoshda mazza qilib haydab yurasiz. To'lovlari qilingan. Mashinani olgandan keyin to sro kelguncha xohlasangiz davom etasiz, xohlasangiz yulib tashlaysiz. Balonlarni qimmatidan qo'yilgan, o'zini zavodskoy sakka diskalari bilan. Aytganimizdek, mashina benzinda, xohlasangiz metan qo'yib haydasangiz ham bo'ladi. Nexia uchlar ham juda damingga odam qo'rqitas. Nexia uchlar ham juda ixcham, qulay mashinalar hisoblanadi. Mana mashinamizda saloniga keldik. Qimmat polik qimmat chiqonlardan, kardinal chiqonlardan qo'yilgan, haqiqatan ham juda mashinaning ichi toza. Mejigar pultlari-yu, hamma narsasi bor. Aka, mashina Termizniki? Qancha baho qo'ydik? 135. 135 xayriga bir narsa o'tib beramiz. Savdo qilishdimi yo'qmi? Savdo 135 beradi. Bermadingiz. Variantlari bormi? Yo'q. Faqat naq cheriz bank. Telefon nomer 88 250 01 07 raqamlarga aloqa chiqasizlar. Mashinamizni narxi, ma'lumoti va holatini ko'rsatib o'tib ketdik. Kimga ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Nexia 3 so'ragan obunachilar uchun 2020 45 ming probek, mashina benzinda. Kraskasi top-toza, halol yurgan, aytyapmiz deb ma'lumot berishyapti. Mashina tirikchilikka sotuvchi akalardan. Balonlarni qimmatidan qo'yib olishgan, kalpakda prostoy diska. Nima qilyapti endi? Orqalar ham tonirovka bo'lmagan mashinamiz, mana ko'rishingiz mumkin. Zapaska, damkrat, kluch, hamma narsasi bor. Zapaskalar tushmabdi daje. Mashinani ko'rasiz, tekshirib olasiz. Biz sizlarga ma'lumoti, manzili, narxi, egalarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Salonda chiqol yo'q.
Rezin taylangan, polik yo'q. Karpedan suyam chuqurlar taylab bitta kameralardan ustanovka qilasiz. Antiradar esa telefonda ham bor. Buni qancha baho qo'ydik? 115. Ha, ko'rsatdim zapaskani. Tushmagan ekan. Yo'q bo'lmasa qo'shninikini olib kelib qo'ymagan bo'lsangiz, lekin yangi. Mexanika. 115 kami bor. Kelishtirib beriladi. İkitasını bir joyda video qilamiz, telefon nomer ikkalasida qoldiriladi. Keyingisi 2019 kraska toza 118 ming probek. Abrisovkalar qilingan, qimmat balon, sakadiskalarda zo'rlardan taqilgan. Ikkita Nexia uchimizni bir joyda ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Bunisi 18 million ha? Bunisi 18 million. 18. Bu ham benzinda. Metan. Metani bormi? Metan, balon. Hammasi. Yasha. Mana salon, savdo bo'lyapti, shuning uchun akamiz chalib qolyapti. Kardinal chiqonlaridan taqilgan, mexanika, mashina. Metanli ham bor, balon metanli. Metani bor buni. Qaysidan kerak bo'lsa, hammasidan bor. Ikkalasida bitta telefon nomer. 99 427 1851 1851 mi? Bo'ldi mana. Aloqa chiqasizlar, akamni o'zlarida ikkita bor, bittasi benzinda, bittasi metanda. Aloqa chiqasizlar. Birinchi marta bozorda tortishib talashib mashina savdo bo'layotganda video rolik qilyapti o'rtoqlar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Matiz metallika rangda Dehqon Spark, uzr do'stlar. Spark metallika rangda savdo bo'lyapti. Savdo bo'layotganiga hayajonlanib qoldi shekilli. Shunga hozir ko'ramiz o'rtoqlar, savdosi qancha bo'layotganini. Mashinani bitta ko'rsatib o'ray. Aka, yili necha ekan? Yili 14. 14 kraskalar tozami ekan? Mana mashinamiz. Qancha yuribdi? 180 ming mashina. Bo'ldi, savdoni ko'rsataylik. Terimizdan savdo bo'layotganda. Umidni ham qo'li yengil, umid tushuring. Bo'ldi. Kutmaganiga aralashamiz. Ha? Kutmaganiga aralashamiz. Men savdo qilib jo'nayotdim, hamma chetdan so'rab jo'nadi. 1 yarim bo'lsa olaman aka. Mana aka ko'tarib boshladi. Mana boshlandi auksion. Savdo qilib o'tiraman, hamma narsa yuraysiz. Mana aka. Birinchi chim yo'q bo'ldi. Yana yana kelsa, yana bir sira, yana yo'q. Yana 4.5 bo'lsa olaman deb turishibdi mashina. Sherar aka 4.5 qancha bo'lyapti so'mga? So'mga. Bilmam. 4.5 ni 4.5 ga beraman. Xo'sh, hisoblaymiz. Mashinani ko'rmas turib. Mashinani ko'rmas turib, egasini ko'rib 4500. Ehe. Shunaqa. Hech kimga qaramaydi. 56 million bo'lyapti. 56 million bo'lyaptimi? Ha, 56 million. Shunday. 56 million so'm savdo bo'lyapti. Mashina balonlari, sakadiski 4 ta yangi qimmat balonlardan. Motorlari ham ishlashi zo'r. Kraskasi qanaqa ekan? Bormi deyman kraska? Like'larni bosib, qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin o'rtoqlar. Mashina bozoriga kelmasdan turib, mashina bozordagi holat kuzatib borishingiz mumkin. Albatta obuna qo'yasizlar. Mashina hozir haydab ko'rilyapti. Xullas mashina motorga kelgan. Shuning hisobidan narxi arzon. Kamida motorga 7-8 million pul ketadi deb
olish uchun hozir 4300 dollarmi, 4200 dollarmi shunaqa so'rab turishibdi. Ketmayapti, haydab ko'ryapti. Turming 250 bo'ldi savdosi. Xullas, mana shuncha odam savdosiga qiziqib turibdi. Xullas, hujjati Rossiyada ekan egasi. Shu sababdan hozir nariyoqdan so'rashyapti. 4250 dollar savdosi aniq bo'lib turgan holati hozir. Ko'ramiz, agar sotilsa, sotildi deb e'lon qilamiz. Spark olaman degan do'stlarimiz uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. 2019-yilda ishlab chiqarilgan 94 ming probek manzil Termizda. Kraskalari toza, 4 ta yangi balon saka diskalari bilan. Mashinani holatini sizlarga obzor qilamiz, narxini aytamiz. Ma'qul kelsa kelib gaplashib ko'rib olasizlar. Kraskalarni tekshirib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana mashinamiz holati. Aka, metallari bor-a? Propanda. Juda zo'r ekan qishda. Oshiratda ham o'tirmasdan bemalol haydab yurasizlar. Mana mashinamiz saloniga keladigan bo'lsak, bitta chixoldan taqib olasiz, xohlagan dizayningizga qarab. Chixollari yechib tayangan yoki chixollari yo'q. Rezin taylangan bitta poli qilib olsangiz, vashi zo'r bo'ladi moykaga borganingizda. 10 ta gaz bilan qancha yuradi aka propan bilan? 120. Zo'r. Qancha baho qo'ydik? 105. So'rashdimi? 105 million kami bor, savdo qilib olasizlar. Variant naqd ikkilamchi. Bormi? Variant yo'q, ikkilamchi bor. Naqd ikkilamchi, variantga yo'q. Telefon nomer 93 483 10 01. Manzil Termiz, aloqaga chiqasizlar. Spark olaman degan do'stlarim uchun taxlangan tayyor Sparkni ko'rsatib o'tib ketamiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan 4 ta yangi balon probegi endi bir kuruk bo'pti. Oldi, orqa oynalar tonirovka bo'lgan, hujjatlari bor. Signal, pignal, registratsiya, registratsiya hamma narsasi bor, xullas. Mashina metanlar ustanovka qilingan, bemalol metanni zapravka qilib haydab yuraversangiz bo'ladi. Salonimizga keladigan bo'lsak, magnitofonni hozir o'chirib qo'ysak, keyin davom ettiramiz. Do'stlar. Xo'sh. Rezin taylangan, chixollari bor, barlar ustanovka qilingan, mexanika teppalar polni Alcantara bo'lgan. Magnitofon aytganimizdek video registrator. Rol o'ziniki. Deflektorlar ham almashgan. Hujjatlari bor-a, tonirovkani. Gayga tushganda akajon, akajon deb yotmaydimi? Xo'sh, narxini qancha baho qo'ydik? 105 million. Savdo bo'ldimi? Yo'q. So'rashmadi. Telefon nomer. Telefon nomer. 91 238. Aha. 38 08. Termizmi? Termiz shahar, aloqaga chiqasizlar. 2022 damazimiz 21 ming probek, kraskalari toza, metallari ustanovka qilingan, saka diska 4 ta yangi balonlari bilan. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Kimga ma'qul kelsa, telefon nomerlar qoldiriladi. Orqalar tonirovka bo'lgan, oldida tonirovkasi yo'q. Xo'sh, polik rezin chixollari taqilmagan. Mana. 21 722 km. Har bir 22 ga mana shuncha yuribdi. Xo'p, mana saka diskalarni zo'rlardan. Hozirgi kunda damazlarga juda chiroyli vid berib turadigan saka diskalardan qo'yilgan 65 talik metanlari bor. Aka, qancha baho qo'ydik damazga? 100 million kami bor. Savdo qilishdimi? 95. Bermadingiz. 95 tepa bo'lsa beramiz. Varianti yo'qmi? Cherizbank. Cherizbank. Telefon nomer 88 536 7808. Raqamlariga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Navbatdagi Damas avtomashinamiz 2021-yilda ishlab chiqarilgan, 60 ming probek, metanlari bor, chixol hamma narsa qilingan, pollik rezinigacha. Mashina kraskalari toza deb ma'lumot berishyapti. Sizlarga salon qismini ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana pollik rezin chixollari.
Bu ham avtokredit bo'ladi. Hozir sizlarga qancha bilan chiqarish mumkin, aytib o'tib ketamiz. Qancha baho qo'ydik, birat? 95 milliondan kami bor. 95 milliondan kami bor. Qancha puli borga? Qancha puli borga avtokredit bo'ladi? Boshlang'ich to'lov bo'lganmi? Ha. 25 yil bo'lsa avtokredit bo'ladi. Necha yilga? 3-dan 5 yilgacha o'zlari. Masalan, 25 million so'm berdim. 3 yilga olmoqchiman, qanchadan chiqadi? Primerni. Plus minus. 3200dan 3 yil to'lab borishadi. Agar naqd to'lovim desangiz ham, naqd ham ketaveradi. Telefon nomer? Savdosi bor, tushirib beramiz. Bo'ldi. Telefon nomer. 93lik. Aha. 974. Hop. 5300. 5300 raqamlariga aloqa chiqasizlar. Bo'ldi. Bor. Instagramda bor. Tracker olmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun ko'rsatib o'tib ketamiz. Dehqondan 2023 yilda ishlab chiqarilgan 5000 probek, 4 ta miyaxga yangi balon, LTZ varianti bobomizda aytishi bo'yicha o'rtoqlar. Mashinani sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Ma'lumotlarni aytamiz. Ma'qul kelsa aloqa chiqaverasizlar. Mana mashina. Hozirda trekkerlar ham primeri juda ko'p ketyapti. Xo'sh, mana salon holati ko'rishingiz mumkin. Bobo, qancha baho qo'ydik mashinaga? Qancha baho qo'yapsiz? 220. 220 million savdo bo'ldimi? Yo'q, 210 savdo bo'ldi. Aha, varianti yo'q. Yo'q. Telefon nomer? 94. 092. 092. 77-73 raqamlariga aloqa chiqasizlar. Manzil? Muzrabot tumani. Xudo xolasa, joni sog' bo'lsin. Dehqondan Nexia 2 olaman deganlar uchun 2011 yilda ishlab chiqarilgan 4 kuruk probek. Mashinamiz metanda, balonlar holati yaxshi, kraskasi bir 20% cha mana shu tomonida bor. Atak suyagi butun ichiga o'tmagan deb aytishyapti. Mashinani ko'rsatib o'tib ketamiz. Xadovoy, padovoy hammasi zo'rmi? Ulardan muammo yo'q, mana filtrlarni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mashina qayerda ekan aka? Termizdan. Ha, o'zi Qizilqumdansiz. Xo'sh, mashinani hozir salonlarini ko'rsatishdan oldin balonlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Temir balon 100 talik. Mana akamiz ham o'zi dehqon shekilli. Mashina changga botyapti. Shuna holatda olib ketdi. Dehqonga farqi yo'q. Rezin bor, chiqonlari ham bo'ladi. Mana haydab yursangiz, magnitofon pionerdan qo'yilgan mashina, torpedadan ustida chiqonlari bor. Aka, mashinani qancha baho qo'yapsiz? 50 million savdo bo'ldimi? 43 ga bermadingiz. Shundan chiqib so'rarsin. Varianti bormi? Yo'q, naqd. Barterchi? Yo'q. Faqat pulni bersin bo'ldi. Telefon nomer? 99 571 1020 raqamlariga aloqa chiqasizlar. Naqdga dehqondan Nexia 2 ni sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Qolgan to'liq ma'lumot esa mashina egalaridan beriladi. Nexia 1 avtomashinasini radnoy kraskalardan ko'rsatib o'tib ketamiz. 2008 yilda ishlab chiqarilgan kraskalari radnoy. Qancha probek? 87 000. Eng qizig'i mashina benzinda. Ko'rsatib o'tib ketamiz. Ustitlarni ko'rishingiz mumkin. Qanday saqlashgan bu mashinani? Hayronman. Mana. Balonlari holati yaxshi, orqalar tonirovka qilingan xatyabi. Mana benzinda. Nexia 1larda saloni ham, bagaji ham katta. Chunki metanni qo'yib oladi, shuning uchun. Mana zapaskalari ham bor i orqalari korroziya ham unchalik bo'lmadi 2008dan buyog'iga. Mana benzin zapasi ham bor. Agar ko'p yeb qolsa, qo'yib manzilgacha yetib boradi, yo zapravkagacha yetib borishi. Mana Nexia 1. Radnoyga qiziqaman deganlar uchun hozir narxlarini aytib o'tib ketamiz. 4 ta oyna knopkada rezini bor. Bitta chiqoldi zo'ridan taqib qo'yish kerakda bu Radnoy Nexiaga. Qop qora. Prostoy chiqol.
Magnetofon ham o'ziniki. Mana probegi 87000 566 mi? Shunaqa bo'libdi. Qancha baho qo'yilyapti, brat? 87 million. Har bir probegi 1 milliondan. 87 million kami bor. So'rashdimi? So'rashyapti. Qancha so'rashdi? 80 million. Naqdga. Zo'r. Kobaltni naqdga so'rashmayapti. Telefon nomer? 88. 192. 0506. 0506 raqamlariga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar. Pul topar mashinalardan ko'rsatib o'tib ketamiz. 2022-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi pul topishga tayyor holatda. Xo'p, priza 15000 probek, rezinlar taylangan, tentlari bor, tunikalari qotirilib, tayyor holatda qilingan oluvchiga. Polik rezin chixol bor. Mana. Mana probegi 125000 ekan. 115 deb notar aytdik, halol yurgani. Mashina polni shumka bo'lgan, taqir-tuqur hech narsa yo'q. Pultlari bor, tentlari qilingan. Xullas olgandan to'g'ri mol bozorgami, mashina bozorgami, qayerga bo'lsa ham pul topishga bosaversangiz bo'ladi. Qancha baho qo'yapsiz, brat? 95 deb. 95 kami bor. Kami bor. Metallari 2 ta ekan. 2 ta metalli bor. 30 ta 40 ta. 30 talik, 40 talik bitta zapravkada 230-240. Kanada chegarasiga yetib olsa bo'ladi. Ne. Xo'sh, savdo qancha so'rashdi? Qancha so'rashdi? Savdo 87, 86 bo'ldi. 87, 86. Ne. Telefon nomer? 50lik. 50. 005. 005. 1718. 1718. Telefon raqamlariga aloqa chiqasizlar. Manzil? Termiz namlani. Termiz namlani Labo avtomashinasi o'rtoqlar. Opshi. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Matiz MX qaymoq rangda. Kras probegi 58000. Kraskasi? Oldida bor. Oldida bor. Hozirgi kril tagida hozir qachon joyi bor? Ha, qolgan joylari yaxshi. Suyagi butun. 4 2 ta oldi balon yangi stakka diska, orqalari hali yuradi. Orqa oyna tonirovka. Metani bormi? Metani bor aka. Metani bor. Metani bor. Salonni ko'rsatib o'tib ketamiz. Yostiqchalar qo'yilgan, kojenni chiqolardi, zo'rlardan taqib qo'yishibdi. Magnetofon mana 158000 probek. Mana shunamiz. Qancha qilib beramiz buni? Oblachilarga kelishirganimiz qancha? 52 lar da. 52. Cheriz bank dedingizmi? Nima dedingiz? Cheriz bank o'rangan. Agar men to'lagan summani to'lasa, deydi 41 million to'landi. Xo'p. 1 million 200 dan chiqadi kuniga to'lanadi. Necha oy? Necha yil? 10 oy, 10 oy qolganda. 10 oy qolgan. 10 oylar qolgan. Hozir 45 million sizga bersa? Yo'q, 41 million bersa? Ha, 41 million bersa qolganini kunlik 40 mingdan 10 oylari qolgan. 10 oylar qolganda so'raladi. Telefon nomer? 97 069 079 77 64. Shahar moshinasi aloqa chiqasizlar. Agarda puliz kamroq bo'lsa 41 millionni berib, qolganini kunlik 40 mingdan tushar ekan 10 oylari qopdi. To'lab ketsangiz bo'ladi, yo bo'lmasa to'liq pulini bersangiz, akamiz qolganini yopib tashashadi. Tiko avtomashinalardan boshlaymiz. Puli yengilroq va tezroq olinadigan, sotiladigan mashinalar. 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Yoqilg'i turlari esa propan hamda benzinda. Mashinani ko'rayotgan bo'lsangiz, motorlari toza holatda yuvib, tozalab olib kelishdi. Eng qizig'i mashinani kraskalari toza deb ma'lumot berishyapti. Muzrobot RPT'ning mashinasi. 4 ta yangi balon qo'yilgan, paroklarda sal qishaygan joylari bor. Mana shu yerlarda nimagadir tekizgan, toshgami, boshqagami tekizgan joyi bor. Kalpakchalar qo'yilgan, orqa oynalar tonirovka, propanda esa bufurda tashqarisiga chiqarib qo'yishibdi. Mana mashinamiz. Polik yo'q, rezin tashab qo'yishibdi nomiga. Bitta chixol bosib olasiz. Pioner magnetofonni zo'rdan va handalakchani abetga o'chib qo'ysak yeymiz deb o'qib qo'yishibdi. Xo'p, magnetofon bor, probegi 208000 ko'rsatib turibdi. Mashinamizda pultchalari ham bor, kerak bo'lsa. Handalak ochib olganganmi? Yo'q, olgan odamgami? Odamlarga qo'shib beraman. Dehqonchilikdan.
Qancha baho qo'ydik? 40 million baho qo'ydik. Ho, 40 million qimmat emasmi? Mashin toza-da. Mashin zo'rmi? Ay, malades. Rasxod yo'q. Rasxod yo'q, 40 million so'm kami bor. Savdo bo'lganmi? Savdo bu bozorda bo'lgan, boshqa joyda so'ragandi. Qancha? 30-35 so'ra qarshiga bo'lgan. Bu yerda so'rashdi. Telefon nomer? 97. 97 010 20. Aha. 99. 20 99 raqamlariga aloqa chiqasizlar o'rtoqlar.